Assalomu alaykum aziz do'stlar, kanalimga xush kelibsiz. Bugun menda bitta ajoyib xabar bor. Kanalim monetizatsiyaga qaytib ulandi. Esingizda bo'lsa, o'tgan oy ayrim jalbalar tufayli o'chib qolgan edi. Mana hozir soatini ko'rsatsam hayron qolasiz. Qarang. Kanal soatiga qaraydigan bo'lsak, live time qilsam mana daji 8000 soat yig'ib tashadim. Orada bir marta kanalim o'chib yondi, $9 pul ishladi. Xo'p, mana 28 kunda do'stlar kanalimga soat yig'dirib yubordim. Mana 1000 soat pulga yig'dirib yubordim, 1.5 soat. Hozir yana soat yig'ishni ham yo'lga qo'yishimiz mumkin. Hozir probadan o'tkazyapmiz. Mana kanalim soat yig'dirdim, yondi do'stlar. Konkretda haqiqiy nakrutka emas. Mana qarang. Qani edi, mana Dilmurod Pulatovda video yukladim. 1100 ta odam ko'rdi, har bir prosmotrga 1 soatdan. Xullas mana YouTube channel orqali. Ko'ryapsizmi, hech qanaqa anov yo'q. Nimasi bo'ladi? Nakrutka degan narsani o'zi yo'q. Toza prosmotr va toza soat. Xullas do'stlar, monetizatsiya xuddi shunaqa holatda yonadi. Keyin mana dollarchani bosib, har biriga yoqib chiqasiz mana. Erinmasdan nechta videos bo'lsa, mana shu variant qandaydir men uchun yaxshi. Kanal monetizatsiyasi yonsa shu holatda yoqib chiqasiz. Do'stlar, aytib o'tganimdek, hozir statistikani ko'rsatdim, pulga soat yig'dirdim. 1000 soat yig'dirdim. Birinchi 500 emas, qancha edi? Birinchi 2 soat yig'dirdim proba qilib. Soatlar umuman kesilmadi, juda ham zo'r, optimal. Keyin hech qanaqa nakrutka emas. Juda ham ko'p kompyuterlar tomonidan, akkauntlar tomonidan birdan kiriladi. Kanal statistikasi ham normalni ko'tarilib ketadi. Shunaqa qilib, yana 1000 soat yig'dirib yubordim kecha. Sarazi yig'dirib monetizatsiyaga arz tashladim, kanal yondi mana. Ya'niki monetizatsiyaga endi kimgadir soat kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi do'stlar. Kanalingizlarni monetizatsiyasini yoqib beramiz. Ya'niki soat yig'ib, hamma yoqib beramiz. Soat yig'ish narxiga kelsak, 1000 soat $20 tashkil etadi. Bizda narxlar arzon soatga nisbatan. Chunki arzonga qildiramiz. Xo'p. Mana shunday qilib do'stlar, har birini shunday qilib pul ishlashni o'qib chiqasiz. Hozir men sizga keyin ko'proq pul ishlashni o'rgataman. Qanday qilib ko'proq daxot qilsangiz bo'ladi, shuni o'rgataman. Qarang. Hozir mana shu sahifani o'zini yo'qoling. Hozir mana. Do'stlar, keyin pul masalasiga keladigan bo'lsak, 5000 prosmotrga YouTube $1 to'laydi. Mening videolarimga o'zbek auditoriya bo'lgani uchun. Qarang, mana pul yo'qildi-yu hammasiga. Endi mana 8000 dan oshiq bo'lgan videolarga dollar chanisiga bosasiz. Ko'proq pul ishlashni o'rgataman, qarang mana. Hamda manage mid rolls degan narsa, hamda mana addni bosib tashlaysiz. 1 2 3 4 5 6 marta bosib tashladim mana. E mana masalan 00 ga bitta reklama, keyin 2 minutdan keyin bitta reklama, keyin shuni 1 minut qilamiz. 1 minutdan keyin bitta reklama, har 1 minutga bittadan xullas reklama qo'yib tashlasiz bo'ladi, ko'ryapsizmi mana. Zo'r xullas videos 8000 dan ko'proq bo'ladigan bo'lsa do'stlar, mana shunaqa ko'proq reklama qo'yib pul ishlasangiz bo'ladi mana. Ne? Turib qoldi mana. Yana editni bosib, mana xohlagancha reklama qo'shib tashlaysiz mana. 6.20. Hop, 7.20. Mana shunday xohlagan har bir minutga bittadan qo'yib tashlasangiz ham, qarang, nechta reklama qo'yib tashlasa bo'ladi. Hamda mana saqranit knopkasini bosasiz. Shunda YouTube'dan ko'proq pul ishlasangiz bo'ladi. Buning uchun videosi uzunligi do'stlar 8 minutdan ko'proq bo'lishi kerak. Bu tarafda 8 minutdan oshiq video bormi? Endi bilsa bo'ladi. Qisqa-qisqa videolar qilgan ekanman, lekin maronga rasa reklama taqlab tashlasa bo'ladi. 1 soat 32 minutlik bor-ku. Maytni yo'qsa ham bo'ladi mana. Monetizatsiya bo'limiga kirasiz. I manage video rules. Bir 30 ta video reklama qo'yamiz. 1 minutdan bo'lsa mayli, keyin 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Nechtadir qo'yib tashlaymiz. Qarang, boshladik 00 ga bitta. Keyingisi 01. 1 minutga bitta. Keyin 2 minutga. Keyin bunday qilsam 30 minut bo'lar ekan, ha, 30 minut ekan. Bunday qilib 3 minutga. Ana shunday har 1 minutga qo'yib tashlasiz bo'ladi. Endi mayli, har 1 minutga qo'yib tashlamak. 5 minut, 7 minut, 2 minut farq bilan qo'yib chiqaveramiz. 9 minut. Hop. 11 minut. Ko'ryapsizmi, reklamani taqlab tashlasangiz bo'ladi. Endi mayli, insof bilan ham qo'ygan yaxshi. 40 minut. Har 10 minutga qo'yamiz. 50 minut. 60. 60 qilaylik shuni. 1 soat qoldi, mayli. 1 soat 20 masalan. Mana shunaqa qilib reklamani taqlab tashlasangiz bo'ladi. Videos
8 minutdan uzun bo'lsa do'stlar, ko'ryapsizmi? Juda ham ko'p reklama qo'shish imkoniyatiga egasiz. Ya'ni bitta bormi? 8 minutdan oshiq. Mana 9 minutlik video bor ekan. Mana shunaqa qilib, bunga endi sabr kerak. Mana shunday erinmasdan shu dollarchani ustiga bosib, reklamalar joylab chiqasiz-da mana. Yo'q, 9 ga qo'yamiz. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 mana. Birinchisi 00 ga, keyin 1.20 ga, keyin 2.20 ga, 1 minutdan bo'lyapti, 3.20 ga. Mana ko'ryapsizmi? Har minutga bittadan reklama urib chiqyapmiz mana. 5.20 ga, 6.20 ga, mana 7.20 ga. Mana shunaqa qilib video 1 minutdan ko'p bo'ladigan bo'lsa, mana shunaqa ko'p reklama qo'yibsiz bola. 8.20. Hop, 9.20. Keling, mana shuni 7.30 ga ham bitta reklama qo'yib yuboramiz. Men sursaz ham bo'ladi, bunday qilib mana bunday qilib surib reklamalarni boshqarsaz ham bo'ladi. Shuncha reklama qo'yib tashladim bitta videoga. Har bir reklamaga pul beradi do'stlar. Mana videos 8 minutdan uzoqroq bo'lsa, ko'ryapsizmi? Yaxshiroq pul ishlash imkoniyatiga egasmi? Darsini bosasiz. Mana 96 ta video bor ekan. Mana shunday bir boshdan boshlab reklamalarni yopib chiqaverasiz. Bu yoq yonib qoptimi? Ha, bu yoqda oldin bir monetizatsiya mening kanalimda yongan-ku. Shuning uchun avtomatik yonibdi bu. Oldin yoqqandim. Endi mana bu yoq. Bu yoqda endi mana 26 minutlik video ekan. Buni ham kirib, mana o'z reklamani taqlab tashlaysiz. Ki mana ular yonmay qopti do'stlar. Qayda? Mana ularni ham pitichga qo'yib chiqinglar hammasiga. O'chib qoldi, nima bo'ldi bu? Ki mana minish qilasiz. 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 ta reklama qilib tashladim mana shunga. Qarang, birinchisi 00 har doimgidek. Keyingisi 1 minutga. Bunday qilib boshqa qilib tashlasam bo'ladi reklamalar, bunday qilib. Masalan, meteosga erinsangiz, mana reklamalar ushlab, mana shunaqa holatda ham bemalol mana boshqarib tashlasangiz bo'ladi mana. Ko'ryapsizmi? Juda zo'r mana. Xohlagancha reklama tiqib tashlasiz ichiga mana. Kanal monetizatsiyasi yongandan keyin ana ko'ryapsizmi? Ancha muncha pul qilsangiz bo'ladi do'stlarim mana. Shuncha reklama tiqib tashladim, qaranglar. Albatta, lekin insof bilan qo'ygan yaxshi, chunki endi o'zbek auditoriyasi reklama chiqmaydi, lekin bir tarafdan xohlagancha qo'yib tashlasa ham bo'ladi. Ha, ko'ryapsizmi mana? Nechta reklama qo'yib tashlasam, bitta qo'l chiqadi mana. Mana shunday qilib reklamalarni do'stlar boshqarasizlar. Bu reklamani mana boshqarish deyiladi, ko'ryapsizlar? Hop. Endi bu yog'ini endi monetizatsiyasi yongan ekan hammasini. Mana shunday qilib do'stlarim, bir boshdan boshlab reklamalarni boshqarib yopib chiqaverasizlar. Ko'proq daqiqat qiling. Pulingizlar do'stlar mana bu yerda ko'rsatadi. Mana monetizatsiya bo'limiga, yo bu emas, analitika bo'limimiz qani bizda. Analitika bo'limi mana. Analitika bo'limiga kirsangiz, mana bu yoqda ush pullaringiz chiqishni boshlaydi. 2 kundan keyin faqat do'stlar, birdan chiqmaydi. 2 kundan keyin pullaringiz chiqishni boshlaydi. Mana do'stlar, soat qarang, yig'ib tashladik. 1 kopeyka kamaymaydi soat. Pulga yig'dirmoqchi bo'lganlar, bemalol bizga soat yig'dirsangiz bo'ladi. Xo'p, biz reklama qo'shayotdik-a. Ana shunday qilib reklamani do'stlar taqlab tashlayverasizlar. Mana ikkinchi qismiga o'tamiz. İkinci kısmı görsek, bana 10 minutlik bu araya bana karayın. 10 minutlik. Bunlar şimdi, bunu kubi reklamı koyup olmayıdı. Bu sahifada o zaman 11 minutlik bor. Keyin bana 9 minutlik bor. Bana bir dakika çıkayıp ben, pitişkanı bas çıkayım ben. Bana 11 minutlik. Bana bir yolda 9 minutlik bu araya. Bana bir yolda 8 minutlik. Maşlayı göz reklamı taklap taşıyayımız. Bana da 10 minutlik. Ot gitti mi? 10 minutlik, yana mana 9 minutlik bor ekan video. Mana shunga o'zi rasa reklama taqlaymiz, qaranglar. Mana ikkinchi pog'onada biz boshladik mana. Birinchisidan boshlab monetizatsiya bo'limiga kirib, hozir 10 ta reklama taqlaymiz. Xo'p. Mana bu yerda keyin oldin pulim ishlagan do'stlar ko'rsatib ketdi, oldin monetizatsiya bir yonganda. Mana 0.35 sent ishlabdi, 400 prosmotrga. Demak, 4000 ta 3.5 dollar ishlaydi. Vobshe zo'r degani. 4000 prosmotrga 3.5 dollar. Ha, juda yaxshi. Ha, yaxshi bo'lar ekan. Siz blogerlik qiling. Akam blogerlik qilaman deyapti, pul deyishib. Xo'p, do'stlar, mana shunday reklama taqlab tashlaysizlar. Ko'ryapsizlarmi mana? 1 minut mana 1.20. Xo'p, 2.20 mana 10 minut video yozaman do'stlar, uni oshib yozmayman, chunki yana bandikan programma 10 minut oshib yozmaydi. Mana shunday qilib reklama taqlab chiqasizlar do'stlarim, xullas. Videomiz hozir o'chib qoladi. Mana bu ko'rsatib qo'ydim, mana shu reklamani taqlab tashlanglar xullas. Rasa zo'r soqqa qilasizlar shunda.
Tugadi videomiz do'stlarim. Salomat bo'linglar.